E'tibor bermabman, man jonivor deb xavotir bo'lib videoga olibman. Bu jonsiz Mister Binni qo'yib qo'ygan ekan. Turishini qaranglar uni. Man xijolat bo'lib videoga olyapman. Belim ushlab turib betiga qaraganim yo'q edi. Haykal ekan Mister Bin. Hozir bilet sotib olmoqchi bo'ldim, bir keldim ko'ray dedim. Baquvvat dedi. Bilet sotib olgan joy. Mana shu tepalar. Kechqurun chiroyli ko'rinadi, kechqurun keldim. Mana eng baland turibdi. Oho, mayda, baland uylar ham mayda.